Nasrini qanday, shogird? Yaxshi. Yoramizmi, yo'qmi? Yoramiz. Bori. 1+1 dan Malayziyaga olimpiadagacha. Timurniki. Ha, noldan boshlab o'rgangan shogirdimiz olimpiadagi matematikadan Malayziyaga ketyapmiz mana shu. Ana shu yerda hammasi bizani qiyomat shogirdlar, ota-onalar birga boryapti. Bitta shogirdimiz qolib ketyapti lekin. Sen borishni xohlaysanmi, shogirdim? Boraman. Nasib, xudo xohlasa, o'qisak boradi. Mana qiyomat shogirdlar уже kelib boshladi. Nasib bo'lsa, hozir uchamiz. Ha, ustoz. Ha? 5 yulduzli mehmonxonami? 5 yulduzli mehmonxonaga shogirdlarim olib ketyapman. Hayajonlar Ustoz, boshqacha. rahmat. Arzimaydi. Plyaj bo'yiga, Malayziyaga. Ha, ben ko'ryapsizlarmi sizlar? Mana. Aha, aha, aha. Bu Kuala Lumpurga, Bilet. Malayziyaning poytaxtiga. Aha. Sizlarga emas, hech kimga emas. Ibi, ha. Faqat Sardor Techera shogirdlar. Shogirdlarga. Nasib bo'lsa, o'rin olgan payting baqirasan, tushundingmi? Ha. O'rin olmasdan oldin baqirmalaring. Juda yaxshi ko'rgansiz. Ha, shunaqa. Agar borku o'ra olmasak, Aha. O'zbekistonga пешком ketamiz. Rostdan, yo'l bormi пешком ketish ish qilib Malayziyadan? Nasib, xudo xohlasa, o'rin olinglar, iloyim, qolib ketmanglar yana. O'rin ololmasdan. Nechinchi o'rin olaman deb o'ylaysan, shogird? Birinchi. Birinchimi? Nechinchi o'rin olaman deb o'ylaysan, shogird? Bir. Aniqmi? Aniq. Qara lekin birini olmasalaring. Olimpiadaga bobomni ham olib ketyapman. Aylanib kelsinlar deb. Mana shogirdim topib oldim. Biznes o'tiryapti. Mana bu yoqda ham bizning shogirdlar. Mana nima muammo qilibdi bular yana? Telefon tushirib yuborgan. O, rahmat denglar. Ketdik, shogird. Joylasha oldik samolyotga shogirdlar bilan. Bobo, nasrani qanday? Zo'rmi? Duo qiling, bitta o'quvchilarimiz nasib bo'lsa zo'r-zo'r o'rinlarni olib kelsin. Tinchlik, sog' salomat borib kelaylik. O'rin olsin bilan. O'g'lim bo'lib ketsin. Iloyim, aytgansiz kelsin.